san'at yo'li qanchalik mashaqqatli bo'lsa-da, haqiqiy fidoi insongina bu yo'lda o'zini ayamasdan ijod qila oladi. San'atdan baxtini topib, ana shu baxtni yana ijodga bermoq chinakam fidoi insonning vazifasi. Kimdir menga savol bersa, teatrni ustun qo'yasizmi, oilani ustun qo'yasizmi? Men o'sha paytda teatr deganman. Zero san'at ana shunday ijodkorlarnigina qabul qila oladi. Ustoz tanlamaydi shogirdni, shogird tanlaydi ustozni. Qo'lingizdan mahkam ushlasa, siz ham mahkam ushlaysiz-da, qani yur bolam o'rgataman. Ismi jismiga yarashgan chin samimiyat egasi O'zbekiston xalq artisti Mehribek Jonova o'ylarim ko'rsatuvining galdagi mehmoni. Bizga yaqindan yordam bergan Keng makon mebel magazinga o'z minnatdorligimizni bildiramiz.